Bir kunda 4 milliondan ortiq buyurtma va 350 million turdagi gadjetlar, kiyimlar, maishiy texnika va tasavvur qilish mumkin bo'lgan boshqa narsalar, bularning barchasi dunyodagi eng katta savdo maydoni amazon.com'da. Assalomu alaykum qadrli do'stlar, bugungi videomizda Jeff Bezos va Amazon.com ning qiziqarli tarixi bilan tanishamiz. Qani unda boshladik. Bundan 22 yil oldin Microsoft o'zining mashhurlik cho'qqisiga chiqqan edi. Biroq Amazon haqida bunday bo'lishini hech kim o'ylamagan ham. Kompaniyaning hatto nomi ham yo'q edi. Bezos esa eski eshik taxtasidan yasalgan stol qarshisida o'tirganicha kimdir kitoblarini sotib olishini umid qilardi. Haqiqatda ozod bo'lish uchun ozgina ahmoq bo'lish kerak deyishadi. Jeff Bezos buni o'z misolida isbotlab bergan. U Wall Streetda hamda New Yorkdagi yetakchi fondlardan birida vitse-prezident bo'lib ishlagan. Uning o'z uyi hisobida bir necha yuz ming dollari bo'lgan. Boshliqlari hurmat qilgan va raqib kompaniyalar uni ishga chorlagan. Biroq Bezosga bularning barchasi kamlik qildi. Xizmatda Bezos internet biznes bo'limiga, ya'ni 90-chi yillardagi yangi yo'nalish bo'lgan AQShda endi rivojlana boshlagan yo'nalishga javobgar bo'lgan. U yo'q joydan paydo bo'lib, 10 minglab mijozlarga ega bo'lgan kompaniyalarni ko'rib bilib yurardi. Jeff buni o'z rahbari bilan muhokama qiladi va ular yaqin kelajakda mutlaq barcha narsa sotiladigan hamda har qanday tovarni to'g'ridan-to'g'ri xaridorning uyiga yetkazib beruvchi internet do'konlar paydo bo'ladi degan xulosaga keladi. Bezos buni qanchalik ko'p o'ylasa, shunchalik ushbu g'oya unga yoqa borgan. Bu ishni men bajarmasam boshqa birortasi amalga oshiradi. Shunday deya Jeff Bezos kunlarning birida ishxonasidan bosh olib ketdi. Ishdan bo'shagan Jeff rafiqasi bilan Seattle'ga ko'chib keldi va o'z sayti konsepsiyasini ishlab chiqa boshladi. Unga intervyulardan birida bunday ahmoqona qadamni qo'yishga nima majburlagani haqida savol berishganida Bezos shunday javob qaytargandi. Agar sinab ko'rmasam, butun umr afsuslanib yurishimni bilardim. Jeff Bezosda har qanday mahsulotni sotishga mo'ljallangan do'konni ochish g'oyasi bo'lgan. Uni amalga oshirishda esa odatdagi to'siqlar yuzaga kela boshladi. Cheklangan byudjet, bozorni yaxshi tushunmaslik va sarmoyadorlarning yo'qligi. Birinchi haftadayoq bankrotlikka uchramaslik uchun Bezos ishni oddiy usulda boshlashga qaror qildi. Internet orqali yaxshi sotilishi lozim bo'lgan tovarlarni 20 guruhga bo'lib chiqdi. Unga kompyuter dasturlari, filmlar, musiqalar, ofis anjomlari va boshqa mahsulotlarni kiritdi. Ammo birlamchi mahsulot sifatida kitoblari yaxshi sotilgan. Ular yengil va yetkazib berish oson. Axir uni kim sotib olayotganining ahamiyati yo'q. Buning ustiga internetdagi tanlov oddiy kitob do'konidagiga nisbatan ko'proq edi. 1994-yilda Jeff Bezos Seattle'da Kadabra kompaniyasini ro'yxatdan o'tkazib, kitob sotishni yo'lga qo'ymoqchi bo'ldi. Biroq ishlari yurishmadi. Kompaniya nomi talaffuz qilinganida kadaver, ya'ni o'zbekchasiga tarjima qilinganda o'lik tana so'zini eslatib yuborgan. Ikkinchi variant esa relentless bo'lgan. Bu so'zning tarjimasi shafqatsiz degan ma'noni bildirardi. Biroq biznesmenning do'stlari ushbu nom ham juda qo'rqinchli ekanligini aytgan. Relentless.com manzili hamon Bezosning nomiga rasmiylashtirilgan va ushbu manzilni tersangiz sizni Amazon.com saytiga yo'naltirib yuboradi. Jeff yaxshiroq nom topish ilinjida Oxford lug'atini varaqlab chiqadi va Amazonka so'ziga duch keladi. Bu dunyodagi eng katta daryo. Bezos ham o'z do'konini dunyodagi eng kattasi bo'lishini niyat qilgan. Shuningdek, A harfidan boshlanadi. U vaqtlarda Google bo'lmagan va foydalanuvchilar yangi saytlarni onlayn kataloglar orqali qidirgan. Barchasi bitta suratda mujassam. Amazon.com. Amazon.com 1994-yilning noyabrida ro'yxatdan o'tkaziladi va tarmoqda 1995-yilda paydo bo'ladi. Saytda birinchi kitob dasturlash bo'yicha qo'llanma 1995-yilning 3-aprelida sotilgan. O'sha vaqtda Amazonning ma'lumotlar bazasida milliondan ortiq kitoblar saqlangan. Shunchaki oq fondagi qora matnlar xolos. Jeffning o'zini birorta ham kitobi bo'lmagan. Buyurtmani qabul qilgan, uni hamkorlikdagi offline do'konlarga yuborgan. Shundan so'ng tovarni qabul qilib olgan. Amazonning Seattle'dagi omborida atigi 2000 donagina kitob saqlangan.
ular ham yaqin vaqt ichida mijozlarga yuborilishi lozim bo'lganlari xolos. Keyinchalik buyurtmalar hajmi oshgandan so'ng xodimlar kunduzi kompyuterda buyurtmalarni ko'rib chiqib, kechasi bilan omborda mahsulotlarni firma qutilariga joylashtirish bilan shug'ullanishgan. Amazonning ishlari do'konni Yahoo qidiruv tizimining bosh sahifasida chiqa boshlagandan so'ng yurishib ketdi. 2 oydan so'ng savdolar hajmi haftasiga 20 ming dollargacha o'sdi va Jeff muntazam ravishda yangi xodimlarni yollay boshladi. Uning orqasidan birinchi sarmoyadorlar ham paydo bo'la boshladi. Ular sayt dizayni va serverlarni yaxshilashga 1 million dollar bergan. Bu esa Amazonni chiroyli ko'rinishga olib kelib, resurslardan tovarlarning suratlari ham o'rin ola boshlagan. Shu tariqa loyiha muvaffaqiyatli chiqqani barchaga oydinlashdi. Jeff Bezos biznesi startida 2 finishni mo'ljallagan. Agarda 2000-yilga kelib kompaniya yiliga 74 million dollarlik tovarlarni sotadigan bo'lsa, bu yaxshi natija. Agarda 2000-yilga kelib kompaniya yiliga 144 million dollarlik savdolarni amalga oshirsa, bu muvaffaqiyat edi. Aslida esa 2000-yilda Amazonning savdo hajmi 1.6 milliard dollardan ortib ketdi. U onlayn bizneslar tarmog'ida eng yirik ishtirokchilardan biriga aylandi. Kompaniya nafaqat kitoblar, balki DVD'ga yozilgan musiqalarni ham sota boshlagandi. Birinchi navbatda bosma mahsulotlar savdosi auditoriyani cheklagan. Ikkinchidan esa Amazon o'sha vaqtda Bezos o'z firmasini dunyodagi eng yirik kitob do'koni deya atagani uchun taniqli kitob do'konlari bilan sudlashib yurgan. Amazon boshqalardan ko'ra ko'proq bosma mahsulotlarini sotishiga hech kimda shubha bo'lmagan, biroq yuristlar do'kon so'ziga yopishib olishgandi. Bezos da'vogar do'konlarga kattagina pul to'lashga majbur bo'lgan va masala sud devorlaridan tashqarida hal etilgan. 1998-2000-yillarda saytda o'yinchoqlar va elektronika bo'limi ochilgan. 2003-yilda esa firmaning o'z IT markazi, undan keyin eng faol mijozlar va Paris Hilton taqinchoqlar liniyasi ixlosmandlari uchun Amazon Prime servisi paydo bo'lgan. 2009-yilda Amazon 1.2 milliard dollarga dunyodagi eng katta onlayn kiyimlar do'konini Zappos.com ni sotib oladi. Hozirda Jeff Bezosning shaxsan o'zi Amerikaning eng yirik gazetalaridan biri hisoblanuvchi Washington Postga egalik qiladi. Amazon.com va Jeff Bezos tarixi haqida bermoqchi bo'lgan qisqacha ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Kanalimizga obuna bo'ling va like bosishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.